Hurmatli jigarlar, biz har safargidek roza olib o'tirdamiz. Xudo xolsa rozalar ham hozir bir yoqqa chiqib ketgan ekan, o't yonishini qarang. Aka tandirni ichini bitta olib olsam bo'ladimi? Buni qaranglar, patirlar. Voy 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 voy. Bir boshdan yopilar ekan, pishganini pishganini olaverasan, bu yoqqa yopilaveradi. Oq patirlar, sariyog'i. Buni sariyog'i, bu unaqa qilib, unaqa qizarib ketmaydi-da? Yo'q, yo'q. Bu juda sekin pishadi, keyin o'tni ochaman hozir. Bir 10 minutdan keyin pishadi. Kulcha qilmadingmi bugun? Kulcha chiqarib olganmiz tepaga. Tepaga chiqamiz endi biz mana mana qaynoq ekan biz ham. Hurmatli jigarlar. Biz har safargidek kelganda aka charchama xolam, onalarim bir sal yengiroq qilib beringlar-a. Bu qurtoblar qaranglar. Sizni obunachilarim uchun kelayotganda Rossiyadan kelar, boshqadan kelayotganlarda kelib shuna tushib narxlardan bir tanishib qo'ysa. Bu katta qurtoblar nechi bu? 80. Kiloga. Donabay sotilmaydi. Donaga sotiladi. Nechi pul dona? Donaga 7-8 ming, balki 10 ming chiqishi mumkin. Shakli har xil. Nimaga qo'yasiz-a? Tortorozga qo'yasiz. Nechi puldan nechi pulgacha qurtob bor? 70 mingdan 80 minggacha. 70 mingdan 80 minggacha. Yana nimalar bor? Rossiyadan qand olib kelsinmi yoki shu yerdan olaversinmi? Rossiyadan qand olib kelmas, Rossiyaga qatda hammasidan bor. Rossiyaga. Hali kiloga pul to'lab samolyotda olib kelgandan ko'ra Rossiyaga qatlamiz mana. Etikasigacha ko'rsatamiz. Mana turasizki qatlamiz. Stepmi? Ha, step mana. 46 rossiyski. Qirovdan o'tmagan, biz fermadan olamiz. Yangi. Avvalo bo'lib ko'tarib ketishimiz. Bu ro'zalaganmi joyi, to'g'rimi? Ro'zalagan joylar mana qatlamiz. Rossiyski qatta hammasidan. Tozasidan bor ekan-da? Mana bu anyonka qatlamiz bor mana. Bu boshqa narsalar. Alyonka ham bor ekan mana. Nech pul kilomi u upakovkami? Qancha desa tortib beraveramiz. Ashu hozir qo'lingizdagi nech pulli yashi? Ashu 125 ming so'm. Ha. Nega zo'r narsa? Manochi mano. 180 ming so'm. Kilosi qanchaga tushadi? 80 ming so'm, 1 kilosi. Ha, 1 kilosi. Nega yarasha tortib beraveramiz? Nech puldan nech pulgacha qandimiz bor? 30 mingdan 125 ming, 130 minggacha qandimiz bor. Mana 30 mingdan boshlanib 125 minggacha. Mana ma'lumotlarimiz. Shikoyatlarimiz zo'ridan bor. Mana qarang. Hurmatli jigarlar, kelayotganlaringda va bir to'xtaysizlar patirga, issiq patirlar doim bo'ladi. Har doim bo'ladi. Lekin kulcha yo'q ekan bugun. Kulcha bor. Yo'qmi ekan kulcha? Uni nech pul ekan? 10 ming so'm qarajon. Mana. Aka birinchi kelganda bu yerda biz ro'zalagan marta hali temir kurishkada kofelar qilib bergan edi-da. Ashundan beri o, unga 3-4 yil bo'lib ketdi. Mana. Teshik kulchani ham har xil bor ekan-a? Mana shu nechi pul ekan mana shu? 5 ming ekan, 3 mingdan qilib beryapti. Arzon qilib beradi. 4 mingdan? 4 mingdan qilib beradi. Bizi, ha, bizi tanishlar bular. Arzon qilib beradi. Shuning uchun nechta joyga to'xtamasdan olib kelyapman sizlarga. Olib kelinglar, mana shu yerga olib kiring, hozir turmadingiz. Bu qaranglar, voy voy. Rossiyada alyonalar kamayib ketsa, mana kelishyapti, qaranglar. Mana. Hamma yo'q bor ekan. Hurmatli jigarlar, soklar bor. Ha? Mana, kulchachalar. Shopirlarga beryapsizlarmi hali? Har bitta shopirga bittadan, ichidagi klientlarigacha beryapmiz. Bitta o'ziga emas. Hozir patir olamiz, qo'shib berasiz-a? Qo'shib beraman. Ha. Oldin siyingiz turarmidi? Ha, siyingim. Ha. Har o'tganda video qilamiz deb aytdim. 5 ming so'm. Mana patirlar, manaqa qandlar turlari bor. Holva qand, yoshlagimiz pashmay, pashmay. Yoshligimizda opog'im rahmatli Nomojimadan kelyapti, rab kelar. Mana shu pashmaylar nechi puldan? 10 mingdan. 7 ta ekan ichida. Nechi xil patir bor sizda? 7 xil patirimiz bor. 7 xil patir. Nechi puldan nechi pulgacha? 6 mingdan 10 minggacha. Ha, yaxshi. Shopirlarga skidkalar bor, keyin issiq, sveji bo'ladi. Bir paytlar siz ro'zalaganmi qildi, kimi bo'lasiz? Singillar. Singillarimi? Kofeni bomba qilib damlab berardi. Har doim shopirlarimizga, shopirda ichidagi klientlarga choy, kofelarimiz tekin o'tib ketishmaydi.
Hozir o'sha paytlarda haligi temir kurishkada berilardi. Birinchi, to'g'rimi? Endi biz katta tekshir temir kurishkada. Biz ashinga qiziqib kelardik. Mana. Ha, pari, nima olyapsiz? Oling, hamma yoqdan olaveringlar. Bu akamiz jo'rroq beradi, ha? Qarti bor og'zimda, qutobni ko'rchi, 80 ming deyapman men. Buni yo'q, haligindan. Aka, haligi patpirlakadan bormi? Patpirlakadan bormi? Hammasini yangi ochdim, sen. Hali bir narsa ham deyardi-yu. Ishonmi? Bir narsa polvonmi? Ishon deydi. Ishon? Qo'lmaysan. Qo'lmaydi. Qo'lmaydi. Nasaba shu. Mana. Shopirlarga, anaqalarga bitta kofelar bepul ekan. Aka, ana o'yinchoqlar ham sizdanmi? Ro'zalagan beyalarni ham kuchaytirib yuboribdi mana. Do'konni ichida ham hamma bor ekan. Nevaralaringiz bilan kelsalaring mana mo'llardan. Toychoqlardan nevaralar yab ketganmiz bir paytlar. Mana. Bular o'sha changga yo'lga terib qo'yishmayotganda mana salqinda turar ekan. Pokiza, ey mana. Bu ajraydi ekan mana. Mana. Bobo bitta toychoqdan olib keting. Ana. Zo'r ekanmi? Ha? Pulni so'ramadingizmi? Yo'q. Yo'q, men olib ketaman. Nechta? Bittami, ikkitami? Yo'q, o'rnaydi. Tekolang bittadan olib olinglar. Hozir so'raymiz narxini. Akani toychoqlarni yechib qo'yib otlar. Yetmish mingdan 100 minggacha. Toychoqlar 70 mingdan 100 minggacha ekan. Kichkina kattalari bor ekan. Ha, o'ychalardimi? Ha. Hoz. Hurmatli yigitlar, shunday perevaldan tushayotganlaridan keyin shunday yo'lda bo'yda mana shunaqa emblemasi bor. Bu bepul reklama, bizga birov pulan bermaydi, boshqa emas. Просто yaxshi, halol narsalar uchun o'zimizga ma'qul kelgan narsani sizlarga ilinyapmiz. Mana. Bu yerda ham bitta reklamasi bor. Bu yerda ham bitta reklamasi bor. Qanaqa? Kulcha bering endi shu dona endi. Mana. Qisqasi manaqa qo'qilar ham bor ekan. Hamma bor ekan. Mana. Shu do'koni ham bor patir. Orqasi issiq ham sotiladi. Bo'lmasa jigarlar, shuning bilan biz Toshkentga sayohatimiz mana shu yerda Perevalda yakunlaymiz. Xudo xolasa duo qilinglar. Salomat yetib olaylik. Sog'lik, salomatchilik tilayman. Hammalaringizga uylaringizda to'ylar bo'lsin, ota-onangizning xizmatini qilish hammaga nasib qilsin. Bola chaqasining orzu-havasini ko'rish ham hammaga nasib ro'zi aylasin. Mana. Mana ularda berdi sinimiz, ha? Kulib turib. Mana. Ha, shunaqa gaplar. Ketdi, biz sheriklarimiz ketdi. Endi Andijonga yo'lga.